Koreya Xalq Demokratik Respublikasi yetakchisi Kim Chen Inning singlisi Kim Yo Jong dunyodagi eng xavfli ayol deya ataldi. Bu haqda Shimoliy Koreya bo'yicha mutaxassis Son Yuli The Korea Herald gazetasiga bergan intervyusida aytib o'tdi. Mutaxassisga ko'ra, Koreya Mehnat partiyasi Markaziy qo'mitasining tashviqot va targ'ibot bo'limiga rahbarlik qilayotgan Kim Yo Jong de facto Shimoliy Koreya iyerarxiyasidagi ikkinchi shaxs va Kim Chen Inning o'rinbosari hisoblanadi. Biz yadro quroliga ega 9 davlatdagi nufuzli ayollar orasida bunday cheksiz hokimiyatni hali ko'rmaganmiz. Shu bois uni dunyodagi eng xavfli ayol deb atayman, degan tadqiqotchi. Son Yulining qo'shimcha qilishicha, Kim Yo Jong Shimoliy Koreya diplomatiyasi arsenalidagi misli ko'rilmagan qurol hisoblanadi. Uning ta'kidlashicha, diplomatiya uchun vaqt kelganda Kim Yo Jongning quvnoq fe'l-atvori va xushmuomalaligi AQSh prezidenti Donald Trampni qurolsizlantirishga yordam beradi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Janubiy Koreya razvedkasi Kim Chen In o'ziga voris sifatida qizi Kim Ju Enni tanlagani haqida ma'lum qilgandi.